Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Yusufchik. Bugun men выживание qilaman, akam yonimda. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana men Sabni. O'zda hisob uka. Daravmi? Ana yoningda turibdi-yu. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Diyorchik. Ey, keldimi? Ha, Diyorchi ham bor yonimizda. Qo'y. Uchta choq, uchta chop. Buzaymi, oleymi? Vestak yasamay qo'y. Qishloqda bor. Vestak yasamay qo'y, qishloqda bor o'zi. Ey, nima deyapsan senga gapga kira. Ana uyga tur, mana uyga. Ha, tezdan. Bu ana mana quduq yonida, qara ana. Quduq yonida. Katta. Iskodi uyi. Vestak bor. Ol vestak. Ishlatib ol, to'xtab tur. Video stop tur. Buni bos. Bitta nega ko'p yasab olding? Mayli. Buning joyiga tushmaydimi? Toshkalab ol. Yerdan kablo. Eshik ochilishadi bo'lsa. Eshik ana chiqib ketasan. Ana uyda tayyor bo'ldi. Ana uyda tanlab tasha, ey. Ana binoni, ha, tanlab tasha. Chay yeyapsan. O'zing narasini savol bo'yicha. Pastdan savol keldi. Vestak olib ketmadingmi uyda? Bor, vestak olib ket. Birinchi vestak bolta. Ey, nega uyingga bo'ldi. Bu ot. Bos. O ko'k esa, tapog esa. Tapog. Bol. Bol. Bor, olmaysan vestakni olib ketib. Ol tapog deb. Kilkada yangi kilkani ol, yangi kilkani ol. Ol, ana kavlakani chaqirib tashla. Hamma narsa tarvosidan bo'laveradi. Senga fakir ham kerakmi? Ha? Ha, tepadagi fakirlar olsin. Tepaga qara. Tepaga. Yo'q, shoshilmayapman. Ha? Ana, oqingga qara. Ana. Bos, yo'q, kirib. Bu ko'rga darajasiga fikr. Bo'l, bo'l, bo'l. Ol, biz olasan. Qochaman. Xo'sh, nimaga bu yerga kirding? Shu yerda yashaysanmi? Xo'sh, o'ta hozir nima yashang? Ha, bo'ldi. Pechka. Qo'y pechka. Buyovchi bo'ldi, bilasan, gap o'tdi. To'xtab tur. Hozir qo'ylar yo'qki, fakir tug'argan qo'y top, qo'y bormi? Bu yerda qo'y bormi-ki? Yo'q, qo'y yo'q. Mana bu tomonda qo'y bo'lishi kerak. O'rmon. Qorli buyumda ham bor edi. Qorli buyumga o't. Qorli buyumda o'rasanmi? Bu tomonga o'tmi? Ha, mana. Yo'q, sabzi ol. Voy. Bu tomonda qorli buyum. Qo'ylar ham ko'p. Mana qorli buyum. Mayli, qorli buyumni bilaman, nima qilishimni. Nima qilaman? Uyga ketasan. Yo, iziga yo'q bo'lgansan. Ha, bittami? Demak, men boshqaryapman. Qani. To'q, ha, uni qo'y. Endi bor. Tapog'ni o'ldirib, chunki sabzini o'ldirsin. Tapog' menga uchun yaxshi emas. To'g'ri ketib qolma. Bolasini o'ldirma, bolasidan. O'ldir. Bolasi ketib bo'ladi, tashlanadi. Kelasan. Bo'lsa yo'q. Bugun do'koningiz ochadi. Voy. Bu tomonda adashmasam, ha, yomon ko'rdasim. O'ldi. O'ldiribman. Mukammal. Ol mana qorasini ol, bo'l kerak bizga. Ol, Shundan ham yana bitta top shunaqada divan senda bo'ladi. Bu. Yana bitta xolos. Daraxtlarni ham shoxi yo'q, yo'q. Bu tomonda yo'q, bu tomonda bo'lish. Bo'l. O'zing yana kelasan. O'z o'zingmi? Yoki qo'ydim. Yo'q, lekin. To'g'ri, men bilaman. Cho'chqani men o'ldirdim, senga bilmayman. Men cho'chqani yeyman. Umrimda cho'chqa yemayman. U hayotdan yemayman, Minecraftda ham yemaganman. Tosh tashlasam uchta qolib tashlayman. Tashlablar. Xo'sh, videoda shu tugatib. Do'stlar, video tugadi. Hammaga xayr, agar sizga video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Hammaga xayr. Like bosinglar. Ha, bo'pti.